Zarina. Zarina. Ha? Kim var hammamda? Diyor kirganmidi? Ha, boya kirgandilar. Bir soatdan oshdi lekin. Nima? Diyorjon? Diyor. İçkardamisan? Diyor. Diyor, tushunmadim. Suvni ham ovozi eshitilmayapti. Diyor. Ukajon, gapirsang-chi. Agar ochmasang, eshikni buzaman. Meni qo'rqitmagin, ukam. Diyor. Mana kalit. Diyor. Oy. Diyor. Aka. Siz ham keldingizmi? Nima bo'ldi senga? Diyor. Nima bo'ldi? Ichamiz endi aka. Meni qo'rqitmagin. Ehtiyot bo'ling. Ichamiz. Xudoyim. Hozir. Hey, Diyor. Diyor. Diyor, ko'zingni och. Ukajon, ko'zingni ochgin. Diyor. Ko'zingni och. Nima bo'ldi senga? Diyor. Diyor. Yaxshimisan? Nima bo'ldi? Kelin ya. Ovqatingiz qachon pishadi? Hozir. 15-20 daqiqada pishib qoladi. Diyorbek. Kecha ustozingiz qo'ng'iroq qilgandilar. Darslarga bormay qo'yibsiz. Akangiz eshitsalar xafa bo'ladilar. Siz aytmaysiz bilmaydilar. Bunaqada aynib ketasiz. Keyinchalik afsuslanib yurasiz. Kecha pastda sigaret chekayotganingizni ko'rdim. Bu odatingizni tashlang. Bo'lmasa... Bo'lmasa nima? Akam ketasizmi? Diyorbek, men sizni foydangizni o'ylab gapiryapman. Sizga yomonligim yo'q. Ey, keni. Menga aql o'rgatib turmang. Yosh bola emasman. Zarina. Zarina. Labbey. Bular nomisam. Kelganingizni sezmay qolibman. Sezmaysan-da, serialga mukkundan ketib qolganingdan keyin. Sigaret hidi qayerdan kelyapti?
Bilmasam. Tushunmadim. Tushunmadim. İçkerdi ham sigareta hidi. Endi aytmasam bo'lmaydi. Diyorbek sigaret chekadigan odat chiqazgan. Nimalar deyapsan? Nima Diyor sigaret chekar ekanmi? Bo'lmagan gap. Diyor unaqa bola emas. Qanima, men siz aldamayman-ku. Elyor aka, ukangiz tarbiyasi o'zgarib ketgan. Siz e'tibor bermayapsiz. Kechgacha ishda bo'lasiz. Meni gapimga quloq solmaydilar. Qo'shnilar oxirgi paytda shu diyorni juda ko'p gapiradigan bo'lib qolishgan. Qanaqadir bezori bolalarga qo'shilib qolgan emish. Dars haqida-ku umuman o'ylamaydi. Sen meni ukam haqida gapiryapsan shuncha gapni? Diyor hech qachon bunaqa ishlar qilmaydi, tushundingmi? Men bilaman uni qanaqaligini. Avunda men aldamayman-ku. Sizni aldab nima qilaman? Og'zingga qarab gapir, xo'pmi? Kesa o'zim gaplashaman. Alo. Tushunmadim. Assalomu alaykum aka. Sen kutishoni yemasan kutib o'tiribmanmi? Mana kelib qoldim. Tezlash. Xo'p aka. Xo'p. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Said gaplarimni yaxshilab eshit. Xaridorlar bilan yuzma-yuz ko'rishish juda ham tavakkalchilik bo'ladi. Men tavakkalchi emasman. O'ylab ish qilishni ma'qul ko'raman. Ukam, ehtiyotkorlik zarar qilmaydi. Shuni bilsang agar, xitlar bu narsani sezgan ko'rinadi. Butun shahar bo'ylab ketimizga tushgan. Ha, aka, quloqlar ham ko'payib ketdi. Ani kuni o'zimizdan ham bittasi chiqdi. Qo'lga tushib qolib, sherigini ham sotibdi. Uni ham ushlashlarga sal qoldi. Yuribdimi o'zi? O'g'il bolada. U bilan aloqalarni uz. Nimaga aka? Sotqinlik. Shuni bilsang agar, ko'pincha oldindan o'ylanib, ataylab qilinmaydi. Unga irodani ojizligi sabab bo'ladi. Men senga aytdim-ku, tavakkalchi emasman. To'g'ri aka. Ana kim? Ha, umi. Yangi bola. Mazasi qochyapti shekilli. Yangi bola degan, mana mana shunaqalarni tortish kerak. Shunaqa yoshlar bizga kerak. Aka, hali g'or emasmi? Agar g'or bo'lsa, unda pishirasan. Mana mana shunaqalar yaxshi. Hech kim shubhalanmaydi. Tushunarli. Mana sen, menga qara, maktabga kira olasanmi? Kira olmaysan. Mana mana shu bola kiradi. Xo'jayin. Axlingizga yomon qoyil qolaman-da.
Bunda bir qoyil qoldirish ham urgan. Sizdan o'rganamizda qoyil qoldirishni. Aka, bizga ruxsat endi. Ey, menga qara. Ov, yaxki. Yaxki. Mana manba yangi mol. Bolaga berib sinab ko'rchi. Sovdan eplol yurmikan. Bo'ldi xo'jayin. Tushundingmi? Tushunarli. Bor davay. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Alesan, zerikmadingmi? Sağ ol, bak, yaxshimisiz? Aka bor mana budan. Bu yoqqa yur. Ha, bratchka? Ishlar qalay? Yomon. He? Nimaga yomon bo'lar ekan? O'g'il bolada doim ishlar besh bo'lish kerak. Aka, anavidan bering. Faqat qarzga. Yo'rini pulim yo'q edi. Beraman aka, beraman. Yo'qolib ketmayman-ku. Bo'ldi, bo'ldi ukam. Pul ekan-o, toychoq. Berasa? Sen endi o'zimizniki bo'lib qolding. Sendan ayash yo'q. Bo'ldi aka. Mamun ol ukam. Rahmat aka. Mazaqal ukam. Bizi davrimizda. Bo'ldi aka. Rahmat aka, xursand bo'ldim lekin. Zarina. Zarina. Ha. Kim bor hammamda? Diyor kirganmidi? Ha, boya kirgandilar. Bir soatdan oshdi lekin. Nima? Diyorjon? Diyor. Ichkaridamisan? Diyor. Diyor, tushunmadim. Suvni ham ovozi eshitilmayapti. Diyor. Ukajon, gapirsang-chi. Agar ochmasang, ishingni buzaman. Meni qo'rqitmagin, ukam. Diyor. Mana kalit. Diyor. Oy. Diyor. Aka. Siz ham keldingizmi? Nima bo'ldi senga? Diyor. Nima bo'ldi? Uchamiz endi aka. Meni qo'rqitmagin. Ehtiyot bo'ling. Uchamiz. Bo'ldi. Hozir. Hey, Diyor. Diyor. Diyor, ko'zingni och. Ukajon, ko'zingni ochgin. Diyor. Ko'zingni och. Nima bo'ldi senga? Diyor. Diyor. Yaxshimisan? Nima bo'ldi?
Nima bu? Nima bu? Senden sorayapman. Shunaqa bola bo'ldingmi sen? Kinoyin sigara chekadi deganda ishonmagandim. Mana bunaqa narsa nima bo'ldi bu? Mana shu narsani ichib nima topasan, ha? Nima topyapsan? Nima yetmayapti senga? Ha? Nima qoqlayapsan? Nima qilib bu baloga kirib ketyapsan? Sen o'zi boshimga chiqarib yuboribmi? Bugundan boshlab ko'chaga bir qadam chiqish yo'q. Mana shu yerda o'tirasan. Nima endi uyda qamalib o'tiramanmi? Uy qizga o'xshab. O'chir ovozingni. Kim qo'yib senga gap qaytarishni? Bir o'limdan qolding, o'tirasan uyda. O'zi doim shunaqa. Men uchun siz hal qilasiz. Nima mumkin, nima mumkin emas. Nima qilishim kerak, qayerga borishim kerak, faqat siz hal qilasiz. Chunki men kichkinaman, ha? Siz kattasiz. Men nima xohlashim, nimani orzu qilishim sizga umuman qiziq emas. Nima bir o'limdan qolgani yetmayaptimi senga, ha? O'tirasan uyda. O'zi har doim shunaqa. Yoqqa borma. Hatto o'rtoqlarimni ham yoqtirmaysiz. Nima mumkin, nima mumkin emas. Chunki men yosh bo'laman, ha? Siz kattasiz. Mening orzularim sizni umuman qiziqtirmaydi. Nima istasman sizni umuman qiziqtirmaydi. Seni nima xohlashing ma'lum bo'ldi. Bu yurishingda sen ertaga o'lib ketasan. Tushundingmi? Yotishingni qara. Bir cho'pni u joydan bu joyga olib qo'ymagansan. Foydali ish qilmagan dorga balo bormi? O'tirmay ko'rchi. Mana shu ikki oyog'ingni urib sindiraman. Tushunarlimi gaplarim? Senga gapiryapman. Ey. O'zi senlarni mana bu uchun qamatib yuborish kerak. Ukam bo'lmaganingda o'zim bilardim. Qalbi bilan shug'ullanaman. O'ylamagan. Qutuldim deb. Hali hammasini bitta-bitta aytib berasan. O'zim ruxsat bermagunimcha hech qayerga chiqmaysan. Diyor xonasidan chiqmaydi, tushundingmi? Ha, xo'p. Meni ruxsatimsiz xonasidan bir qadam ham chiqmasan, xo'pmi? Xo'p. Nonkor. Qilgan ishini hazm qilib bo'lmaydi-yu, lekin gap qaytaradi. Elora aka, sal jahlingizdan tushing. Hozirgina mazalari bo'lmay qoldi. Ey, sen menga o'rgatmagan, xo'pmi? O'zi gaplaring tayini yo'q. Bir qarasa, erkalatvordingiz deysan. Bir qarasa, jahlingizdan tushundingsan. Qana qilib tushunish mumkin jahlimdan? Bitta-yu bitta ukam mana bunaqa narsa ichib yursa. Ko'rganmisan avval shunaqa narsani uyda? Yo'q. O'zi nimaligini bilasan mana buni? Mana buni olib qo'y. Bu bo'yicha shug'ullanamiz. U bir narsa so'rasa, berasan. Ko'chaga chiqaman desa, menga qo'ng'iroq qilasan, tushundingmi? Hushyor bo'l. Hammasi yaxshimi? Aha. Ovqatini berdingmi? Yo'q, mana endi olib kiryapman ovqatni. Yaxshi, ko'chaga chiqib ketmasin. Xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, e'tiborli bo'laman. Eshikni qulflayman. Xo'p. Yaxshi. Xo'p, yaxshi keling. Bo'pti. Diyorbek. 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 Ovqat yeb oling. O'zingiz ovqatingizni. Voy.
Diyorbek? Nima Diyorbek? Yalmog'iz. Akam yo'qdi muloyimsan. Akam kelsa yomonlaysan, ha? Kizlamachi. Qoch o'limdan. Qoch o'limdan men ketaman. Kezga hozir men nima deyman? Salom aytib qo'ysan, qoch. Çalpaya popsan. Uydan kaç gittin. Adamlar mı kara? Keç buldu digençe. Uyu geç aşışadı. Sen bu sen. Uyundan kaçıpsan. Ne mi buldu o zaman? Aken de. Uyge kamap koydu. Haa. Hayvonni qafasga qamagandekmi? Akamanda menda xushiga kelgan ishni qilaverish kerak ekan-da. Akam o'zi bunaqa yomon odam emas. Kine endi akamni aytadi. Uylamaslardan oldin bir yaxshi bo'ladilar. Shu uylangandan keyin o'zgardilar. Uylandi-yuki azgina vaqtdan keyin menga e'tiborsiz bo'lib qolgan bilmadim. Doğru mutafak uyga kamap koydu. Haa. Kim kaçıp gitti miydi? Gap bir adayken de ya. Hoş. Endi qayerga borasan? Bitti orta amki var aman. Qayerda ketursin çi? Bir gap bolar. Aking seni baribir topadı. Ha? Sen yaxshisi. Men bilan yur. Siz yüzge mi? Ne mi? Başka tüzükrağ varyantin var mı? Ha uzu... Kayırge borgin kele yaptı bu akvalinde. Turşin ne kara? Kayırge en borar deyin. Heh. Ey, mi olinge jolar yer yüzü yok de. Ake, anav joyge bor kozan zor borar. Anav bor kü? Peter Pan yaşıdgen var ol. Uzu Peter Pan'ı belas mı? Anav bor uçu burada. Ko'rgan misiz? Qaysi? Peter Pan yashaydigan orol bor-ku. O'zi Peter Pan'ni bilasizmi? Peter Pan? Ha, Peter Pan. Peter Pan deysanmi? Ha. Ana uchib yuradigan bolami, katta bo'lmaydigan? Ha, o'sha, o'sha. Zora aka uchib ketadi, qaytib kelmaydi. Akasi yo'q, kenaysi yo'q. Hech kimga og'irligi tushmaydi. Tror nindan e bo'pti. Hop. Ketdik. Peter Pan. Ha borur. Ha. Yaxshi. Eplar erkanmi, savdani? Sotolar ekan. Kuzatishda davom et. Qayerda qoldi ko'cha? Qayerdasan? We'll be right back.
Anam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi. Uydagilar yaxshimi? O'z yaxshimisiz? Ha, mana shu uyda bir bola turardi, sochlari o'sgan. Ana, ikkinchi qavatda turadiganmi? Ha, shunaqa. Lekin shuni qidirib yurgandim. Ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim uni. Qancha bo'ldi? O'zi anchadan beri uyga kelayotgani yo'q. Yo'q. Ha, shunaqa. Ko'rsang menga qo'ng'iroq qiling, raqamim bor, ha? Ha, bor, bor. Bo'pti, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Olay bir yakka. Oyuncağı mı da senge? Bana. Bıçağa gel. Eh. Bıraçke. Kısgancık. Yeah. Sen gapirishin kerak edi. Keladi, ketadi, o'rtoqlari bilan chiqadi, kiradi. Soat nechi bo'ldi soat? Qo'ng'iroq qilib aytdim senga, nima bo'ldi, qayerda, nima? O'ylab ish qilish kerak, kallani ishlatish kerak. Men bo'lmadi degani xohlagan ishini qilib yuradi degani emas-ku. Ha, şu yamış bo'pti. Oldim bitti, çaksam o'zi ta'sir qiladi. Hozir. Hozir ikkitasi ham yetmayapti. Nimaga bunaqa? Ozgina qursam ekan. Ha, ke jonim, sen nima yuribsan-da? Tabletkachi. Ha, qani? Mana. Haqiqiysi. Ey. Hoppa. Yig'ishtir buni. Yig'ishtir deyapman. Sen buni lazzatini tushunmaysan-da ukam. Mana. Sekin, sekin. Ey, senga gapiryapman. Ha? Yig'ishtir. Shoshmay tur. Alo. Alo. Pastga tush. Xo'p. Bo'ldi. Sen meni tushunmading shekilli. Yig'ishtir dedim. Hech tinchlik yo'q ekanda bu uyda.
Ol bir yakka bıçağını. Mene? Men pastga tushib chiqaman. Tinchlikmi? Tinchlik. Mayli. Qayerdasan? Hayır diyorum sen. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısın? Bolla qalı. Yaxşı bo'ladi. Yangi shogirdchi. Ha. Ishlayapti. Ishi balodik. Yaxshi. Menga qara. Biror ish kel chiqsa, sen javob berasan. Aka bilasiz-ku, xavotir olmang, ish kel chiqarmaydi. Haliga biz uni Peter Pan deb chaqiramiz. Nima u Peter Pan? Shunaqa multfilm bola ekan. Bo'pti. Endi yaxshilab eshit. Endi katta parti kelyapti. Bolalarga hammasiga xabar ber. Uyaltirib qo'ymalaring. Bo'ldi-ku, hammang tayyor turlaring. Xo'p, xo'p, tushundim. Bor, hammaga yetkiz. Bo'ldi aka. Bo'pti. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Alisa, o'tir mashinaga. Xo'p aka. Shuna qilib. Senga ish bor. Orqadagi sumkani ol. Orqada? Bo'ldi. Bu mol. Zo'r-ku bu. Bu asl mol. Tushundingmi? Ish qilib. Parot qilib qo'ymasang bo'ldi. Bo'ldi aka. Buni bolalarga tarqat. Menga ishonsiz bo'ladi. O'zingga qara. Yablashamiz. Qalaysan? Anundan bormi aka? Bor ekan. Berasizmi? Avval pulni berlaring. Bizda pul yo'q, doridan cho'z. O'sha shunmadimi? Uruni. Men. Nima zo'rmisan-a? Men. Ay. Ke. Mana, mana. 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 Iya, mana ularni qarayapti. Ey, ey, ey. Qani ke. Surlaring. Qo'shdi. Ha, zo'r edilaringmi, ha? Qo'rqoqlar. Qochib qolishdi. Salom, bo'g'i yaxshimisiz? Ha, qalaysan? Qalaysan? Nimaga? Tinchlikmi o'zi? Ha, yaxshi. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Eb. Pulga kelganda qochib ketmoqchi edi. Qani yurchi. Bo'ldi, bo'ldi.
İlyor aka, ovqatlanib oling. Qornim to'q. Qo'y, tomog'imdan ovqat o'tmaydi. İlyor aka, bunaqada kasal bo'lib qolasiz. O'zingizni yeb bitirasiz. Sizni sog'ligingiz menga ham kerak, İlyor aka. Ukam haqida o'ylayapman. Ochma, to'qma, sog'ligi qanaqa? Zarnigor qayerda bo'lishi mumkin? Shularni o'ylasam, qana qilib tomog'imdan ovqat o'tishi mumkin? Xudo xohlasa, sog'-salomat yurgan bo'lishlari kerak, İlyor aka. Chiqib ovqatingizni yeb oling. Yana bir qidirib ko'rasiz. Yaxshi xabarlar bilan kelasiz, xudo xohlasa. Yomon xayollarga bormang. Hammasiga o'zim aybdorman. Ko'p erkalatvordim boshida. Bunaqa bo'lishini bilmasdim. Hech bo'lmasa tergab tursam bo'lardi. Oxiri nima bo'ladi bilmayman. Juda ham hayron qolyapman. Boshim qotib qoldi. Bo'ldi, sen borur, men o'zim bir pas turib chiqaman. Qo'ng'iroq qildim o'rtoqlariga. Hech kim bilmaydi. Chiqasizmi? Ha, chiqaman, bir pas turib. Xo'p. Qayerdasan? Ukam, ukam, qayerda yuribsan? Nimaga bunaqa qilyapsan, tushunmadim. Hammasini o'zim hal qilaman aka. O'zingni bos. Kutilmaganda shunaqa bo'lib qoldi aka. Menga endi nima deyman aka? Hozir o'tirib, o'zing tushuntirasan hammasini unga. Tush oldimga. O'tir. Gapir. Qancha zarar ko'rganimni bilasanlarmi? Aka, meni boshqarojim yo'q edi. Yopchog'ingni. Agar sumkani olishga qaytgan men tutib olishardi aka, keyin nima bo'lardi? Senga savol berdim men. Bilasanmi zararim qanchaligini? Dadang ish buyursa, dadangga gap qaytarasan. Menga emas. Dadam o'tib ketganlar. Dadam yo'q. Qo'shmin. Ichchigini olib tashlama u bola. Daddeyni onu yeb olasan keyin. Aka, bola yoshlik qildi. Lekin? Nima lekin? Nima lekin? Man nima ammo lekin biroq deydigan kunlarga qoldimmi? Menga qara, menga konkret gap kerak, tushundingmi? Mano Peter Penin. Mani 50 ming ko'kiga teng molim yo'qotib o'tiribdi. Tushunyapsanmi shu gapni? To'la oladimi o'sha pulni? To'la olmaydi. Nima qilasan endi o'zing? Aka, hammaga ham bir marta imkon beriladi. Bolani kechira qoling endi. Ishlab to'laydi sekin-sekin. Mana men kafil bo'laman shunga. Hammasini to'laydi bu. Men tavakkalchi emasman. Buni bilasan o'zing.
Bo'ladigan gap shu. Tovari puli yo'q. Aybdor bor. Aybdor yo'q bo'ladi. Mani ko'yinib tinchiydi. O'zi to'la olmasa akasi bor. Akasiga to'latamiz. Akasi? Ha? Akasi bo'lsa yaxshi. Nima ish qiladi o'z akasi? Do'koni bor. Yarmarkada kompyuter, telefon sotadi. Unda akasiga qo'ng'iroq qil. Keyin bizni qo'limizda edi. Pulni olib kelsin, ukeni beramiz edi. 5 kun muhlat. Yigitchaning hayoti, mamoti hal bo'ladi. Shu 5 kun ichida. Tushundingmi? Xo'p aka. Tushundingmi mana? Marras. Aka. Men endi nima qilaman? Hech nima. Uyga boramiz. Akangga qo'ng'iroq qilaman. O'shanda akajon, meni o'g'irlab ketishdi desang bo'ldi. Qutqaring deysan. Akam, mendan hech narsa ayamaydi. Buni so'ragan pulni beradi. Kinchi. Kim shunaqa davom etadimi? Burkimas burkim meni militsiya tutsa, bular meni qutqarmasligi aniq. Yo'q. Senlarni o'rning yorib itib o'lish, qamalib ketish niyatim yo'q. Ha? Nimaga tikilib qolding? Ketdik uyga. Kun ham kech bo'lib qoldi. Hey, to'xta. To'xta deyapman u. Hey, to'xta. Sen bizni tushunmading shekilli. Hey. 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 Kirpan qanisan? Alo. Ana yangi bolamiz qochib ketdi. Bollarga yetkazlaring. Hammasi qidirsin. Hammasiga yetkazsin. Qayerdan bo'lmasa, yer tagidan bo'lsa ham toplaring. Tushundingmi? Bo'laqqa. Paket yutishdan boshqasiga yaragin bundoq. Xo'jayindan qarzing bor. Bo'pti. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar.
İşangen tağım sen uzin gururum. Kalkanım edin ki hammadan zorum. Kesel bulma indi ey közüm nurum. Bugün men az yine küçüken de zafer. Bemar bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Gahıda bir başlık kıldım, tecenglik kıldım, köp yaşlık kıldım. Dilhullik kıldım, dilhuşlik kıldım. Namert kimselerden bulmadı samer. Bimar bulganingda olmadım haber. Halin soralmadım, yaşım tükemem. Nega asralmadım, istirap çekemem. Kadringa yetmegen, men kanday ücemen. Dünyaya keldirgen, bir düştü kemer. Bimar bulganingda olmadım haber, olmadım haber. Gahıda hayatını küzettim sakin. Hatta begoneler cigerden yakın. Yine de açıldı gözlerim yorgun. Men güde kökeğini keçir bir sefer. Bimar bo'lganingda almadım haber, almadım haber. Can ağam ulg'aydim kalkaning bo'lay. Madaring yok mu ay dermaning bo'lay. Bir didarlaşaylik mihmanin bo'lay. Yoningda yükselay men osmon qadar. Bemor bo'lganingda olmadim xabar, olmadim xabar. Bolalikdan birga o'ynagan akam, o'yinchoqlarga siylagan akam. Qayg'urib ertamni o'ylagan akam. Bugün mi azgine küçüken de zafer. Bimar bulganingda olmadım haber, olmadım haber. Hey, bimar bulganingda olmadım haber, olmadım haber. Ke diyor bir geldi. Diyor. Aki, beni geçireyim. İltimos, geçeni aki. Endi bildim qadringizni aka. Kechiring. Seni qancha qadirdim. Hatto yomon xayollar ham keldi boshimga. Ichkariga kir. Yur. Kir uyga. Aka. Bo'ldi. O'zing bas. Bo'ldi. Ha.
kechiring. Qayta bunaqa qilma. Alo. Bizona yugurgani somon qonigacha. Somonxonadan sug'urib olib, qushxonaga berib yuboraymi? Nima xohlaysiz mendan? Pishirmasdan yashatmani. Pullarimni qaytarsa akanga ayt. Bo'lmasam so'yaman. Agar xitlarga xabar qilsa, o'zini ham sog' qo'ymayman. 5 kun muhlat bergandim. 3 kun qoldi. Zarina. Labiylar aka. Zarina. Tez bu yoqqa qara. Mana buni ol. Ye? Nima bu? Anu do'konni sotdim. Anu yonimdagi katta do'kon bor-ku. Ko'rgansan, burchidagi. Chiroy. Ha-ha. O'shani olmoqchiman. Ancha yaxshiroq biznikidan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi bo'pti. Ehtiyot bo'lgin, bu katta pul, u bu kim ko'rmasin. Xo'p. Yaxshi berkitib qo'ygin, xo'p. Anu qarzlari bor beradigan 20-30 ta. O'shalar kelsa, o'shalarni qo'shib, hammasini to'lab boramiz. O'shangacha ehtiyot qiling, xo'pmi? Ichkariga kirmaysizmi? Yo, meni choyxona bor ekan, bormasam bo'lmas ekan. Sen pulni ehtiyot qiling, kelganda gaplashamiz, xo'p? Ehtiyot bo'linglar. Zarina. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Namuncha qop ketdingiz? Ko'chada shovqin suronni eshitmadingmi? Yo'q, ahamiyat bermadim. Ko'chada qanaqadir bolalarga dori sotib yurgan bolalarni hammasini qidirib bitta-bitta ushlayapti ekan hammasini. Voy. Qo'yor. Televideniye kepti. Hammasini syomka qilyapti. Yaxshi bo'pti. Mahallamizdagi ko'p bolalarni aytayotgandi. Yaxshi bo'pti. Gapirma. Mana bu pulni Ano pulga qo'shib qo'ygin. Xudo xohlasa ertangdan yana qolgan pullar ham kelsa qo'shib to'lab boramiz. Sen o'qishlaring qalay? Bo'ladi.
Yaxşı. Yelər əkə, pul yox. Nə mə? Nə mə deyirsən? Pul yox. Yaxşı ləb qara. Ay, xudayım. Pul yox. Başqa joyga qoygandirsan, qayerda bo'ladi? Yo'q. Mana shu yerga, shu yerga qo'ygandim, rostdan shu yerga qo'ygandim. Qana qilib bo'lmaydi? Men seyfni ochdim. Kirdim, pulni qo'ydim. Hozir qidirsam pul yo'q. O'ylab gapiryapsanmi, qana qilib bo'lmaydi pul? Esing joydami seni? Nimaga o'dirayapsan? Shu yerda edi, rostdan, aniq esimda. Lekin hozir turgan joyda pul yo'q. O'ylab gapirgan, hazillashmagan men bilan. Hazillashmayapman, pul yo'q. Top, qidir hamma joyni, men bilmayman. Qayerda bo'ladi pul? Do'konni puli. Boshqa joyga qo'yganimni esa olmayapman. Aniq shu yerga qo'ygandim. O'zim esimda. Eshikni ochib ketmoqmiding? Yo'q, ko'chaga chiqmadim bugun. Topmasam men xona vayron bo'laman. Jinnimisan sen? Bundan boshqa tirichligimiz yo'q bizni. Nima qilaman, ko'chada qolib ketaman-ku. Endi nima qilaman? Qidir hamma joyni, nima bu turishing? Bor qidir hamma joyni, kovla. Boshqa joyga qo'ygandirsan. Boshqa joyga qo'yganim yo'q, mana shu yerda deylar aka. Qanday qilib turgan joyda yo'q bo'ladi? Yo'q, pul yo'q. Menga yo'q degan gapni ishlatma, topasan pulni. Qayerdan bo'lsa. Topaman. Qo'ygan joyimda yo'q. Turma meni oldimda, qidir dedim senga pulni. Shu yerda edi, shu yerga qo'ygandim. Bitta gapni qaytarolmasdan topish kerak pulni. Qana qilib yo'q bo'lishi mumkin? Axir mana shu yerda edi-ku. Hozir poliz bilan qo'shib qo'yib. Endi nima bo'lishini bilasanmi? Bor qidir, mam yo'qlarni. Nima qilyapsiz adasi? Boshqa xonalarni qidir. Bu yoni qidir, bu yoni qidir. Qanaqa odamsan, uyda bo'lib turib qanaqa yo'qolishi mumkin? Puli yo'q. Shuncha pul. Ko'chaga haydayman. Topasan pulni. Qayerda bo'lishi mumkin turgan pul? U kezdanam bir so'rab ko'ring. Men do'konni sotdim, tushuryapsanmi, ko'chada qolib ketamiz. Nimani so'rayman ukamdan? O'zing yo'qotgan pulni ukamni bo'yniga qo'ymoqchimisan? Topasan pulni, tushundingmi? Topasan. Aka. Men o'gandim pulni. Nima? Men non ko'rma aka. Men doim sizga suyandim. Hech kimdan kam qilmadingiz. Hech nimani o'ylamay o'sdim. Keyin. Munosib uka bo'lish o'rniga noma'qul ishlarni qildim. Ota-onamizning ruhini chirqiratib ko'chada nimalar qilganimni siz bilmaysiz. Men non ko'rman aka. Noshukur odamman. Shuncha qilgan ishlarimdan keyin ham meni yonimda olyapsiz. Tavba qildim aka, kechiring. Endi ko'zim ochildi. Tavba qildim aka, kechiring. O'zingga qaragan nima bo'lsa ham bundan buyon, tushundingmi? Bu oxirgisi bo'lsin.
Seni adashganing bu men ayib. O'zi ham ayib menda. Bor ichkariga kirsan ham. Meni kechiring. Tavba kıldım aka. Keneye, beni keçiriler. Manon kur keçiriler. Tavba kıldım. Tavba kıldım.